muayyiklarni joyiga tushmasligi. Bu juda ham bir achinarli holatlardan biri. Ya'ni hozirgi kriptarxizmni tushuntirib o'taman. Kriptarxizm degani muayyiklarni joyiga tushmasligi. Normada muayyiklar mana shu mashonkaning ichida joylashadi. Homiladorlik davrida mana muayyiklarimiz tepada, qornimizda turadi. Bu tug'ilganimizcha asta mana kelib yosh kelinlarda va homiladorlik davrida kun yaxshi namlanmaydi va buni hisobiga jins aloqa payti og'ri va noqulayliklar bo'ladi. Bunda sizlarga soft aloe lubrikantini tavsiya etaman. Buni tarkibiga kiruvchi maxsus o'simliklar ekstraktlari sizda tinchlantiruvchi bakteriyatsid, yallig'lanishga qarshi, ya'ni shamollashga qarshi hamda og'riqsizlantirish xususiyatiga ega hisoblanadi. Hamda videlenie, ya'ni ajralmalarni kamaytirish xususiyatiga ega. Soft aloe lubrikanti ayollarda aloqa payti, og'riqni, noqulaylikni va qo'rquvni oldini olishda ishlatiladi. Soft aloe lubrikantini O'zbekistonning istalgan dorixonalaridan topishingiz mumkin. Joyiga tushishi kerak, mana shu joyiga tushishi kerak. Bu joyiga tushmay qoladi. Bu infeksion kasalliklar natijasida, gormonal o'zgarish hisobiga yoki boshqa sabablar hisobiga muayyak tushmay kerak bo'lsa joy nimada qolib ketishi mumkin? Qorin bo'shlig'ida yoki bo'lmasa mana bu kanalni ichida, pahlaviy kanalni ichida qolib ketishi mumkin yoki mana bu pahlaviy kanalni tashqi pahlaviy kanalni otversiyasini oldida qolib ketishi mumkin. Do'stlar, bu holatda muayyakni joyiga tushirib qo'yishimiz shart va zarur. Bu oddiy mana kriptarxizm kasalligi. Kriptarxizm. Agar mana shu muayyaklarni joyiga tushirib qo'ymasangiz, bepushtlikkacha olib kelishi mumkin bu kasallik. Endi bir primer aytib o'taman, misol aytaman. Bemorimiz murojaat qildi. 11 yoshda murojaat qilishdi. Qarasak, ularda kriptarxizm bor bolasida, farzandlarida. Nimaga qildirmadingiz desam, shu paytgacha operatsiya qildirib joyiga tushirmadingiz desak, biz 4 yoshda borgandik, nima shifokor yoniga, shifokor yana 1-2 yil tursin, joyiga tushib qolishi mumkin deb uyga yuborgan. Bular ham keyin bolaga e'tibor bermagan, o'zlari ishlashga ketgan, boshqa bo'lgan va mana shuncha yil o'tib, endi mana bizani videolarimizdan so'ng ko'rib olib kelishyapti. Qarasak, bittasi joyida, bittasi tepada qolib ketgan. Pahlaviy kanalining ichida qolib ketgan. 11 yil уже bu yerda u qizib, razmeri kichrayib o'smay qolgan. Biz buni operatsiya qilib, joyiga tushirib qo'ydik. Endi hozir bemorimiz nablyadeniyada turibdi. Men nima demoqchiman, aziz kasbdoshlar, vrachlar, agar bemorda kriptarxizm bo'lsa, ota-onalar siz ham eshiting bu gapni, bemorda kriptarxizm kasalligi bo'lsa, muayyanda joyiga tushmay qolgan bo'lsa, 1 yoshgacha maksimum 10-12 oygacha kutsangiz bo'ladi. Agar tushmadimi, уже 10-12 oydan уже 10-12 oyligidan kerak bo'lsa bir xob maksimum 1 oy 1 yoshlik 1 yoshligidan operatsiya qilib muayyanni joyiga tushirib qo'yish shart va zarur. Buni esingizdan chiqazmang. Bo'lmasa bolada bepushtlik vujudga kelishi mumkin. Bu kriptarxizm kasalligi o'yin kasallik emas, aziz ota-onalar. Farzandingizni muayyaklari joyidami yo'qmi tekshirib turing. Agar o'zingiz tekshira olmasangiz shifokorga olib keling, u ko'radi, tekshiradi, kerak bo'lsa o'zi qilib tekshirib beradi. Shuning uchun do'stlar, muayyaklaringizni albatta o'zingiz ham tekshirib turing, farzandingiznikini ham tekshirib turing. Tekshirganda ham asta shoshilmasdan muayyak qo'llaringizni yuvib, farzandingizni qattiq qisib qo'ymasdan muayyaklarni asta ushlab ko'rasiz, joyidami yo'qmi? Agar ushlay olmasangiz, o'zingiz tekshira olmasangiz, shifokorga olib kelib tekshirtiring. Farzandingizning kelajagi sizning qo'lingizda. Farzandingiz bepush bo'lib qolish ehtimoli bor. Kriptarxizm kasalligi bo'ladigan bo'lsa. Yana bitta narsa aytishim kerak. Tug'ma bitta muayyak yo'q ham bo'lishi mumkin. Ya'ni o'zi qilib ko'riladi, MRT qilinadi, boshqa qilinadi, yo'q. Bu tug'ma, mana muayyak yo'q. Bitta muayyak qoladi bemorda. Bitta muayyak bilan tug'iladi. Bitta muayyak bilan homilador bo'lib qilsa bo'ladimi degan savol tug'iladi. Albatta. Agar sizda bir muayyak bo'ladigan bo'lsa, bemalol homilador qilishingiz mumkin ayolingizni. Buning uchun sizga maslahatim
to'g'ri hayot kechirishingiz kerak bo'ladi. Ichish, chekish, zararli odatlardan yiroqda bo'lishingiz kerak bo'ladi. Vaqtida uxlash kerak bo'ladi. Ya'ni sog'lom turmush tarzi bo'lsa, shu bitta moyatni asrash kerakda, yaxshilab asrab, uni avaylash kerak. Shunda u zo'r ishlab beradi, xudo xolasa. Menimcha tushuntirdim degan umiddaman. Savollaringiz bo'lsa, kommentariyaga yozib qoldiring. Hammaga kattakon rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.